Assalomu alaykum aziz do'stlar. Navbatdagi 164-chi darsimizga xush kelibsiz. Tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshladik. Demak, aziz do'stlar, davom etamiz. Va eslatib o'taman, hali kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling va albatta nazorat ishi darslarida biz bilan birga ketayotgan bo'lsangiz, o'z natijalaringiz haqida izohlar qoldirib borishni unutmang. Va tarjima qilamiz. Qiz bolaga nisbatan u haqiqatdan ham iste'dodli bo'lgan edi. U bo'lgan edi. She was haqiqatdan ham iste'dodli. Really talented. U haqiqatdan ham iste'dodli bo'lgan edi. She was really talented. Kim optimist bo'lgan edi? Kim bo'lgan edi? Who was optimist? An optimist. Kim optimist bo'lgan edi? Who was an optimist? Biz tez-tez sayohat qildik. Biz tez-tez we often sayohat qildik. Traveled. Biz tez-tez sayohat qildik. We often traveled. Mening ingliz tilim shunday yaxshi bo'lmagan edi. Mening ingliz tilim my English bo'lmagan edi. Wasn't shunday yaxshi. So good. Mening ingliz tilim shunday yaxshi bo'lmagan edi. My English wasn't so good. Sen uyga soat nechida qaytib kelding? Soat nechida? What time? Sen did you qaytib kelding? Come back uyga, home. Sen uyga soat nechida qaytib kelding? What time did you come back home? Sen bu qoidani tushundingmi? Sen did you tushundingmi? Understand bu qoidani. This rule. Sen bu qoidani tushundingmi? Did you understand this rule? Men deyarli o'z ishimni tugatdim. Men deyarli I almost tugatdim. Finished o'z ishimni. My work. Men deyarli o'z ishimni tugatdim. I almost finished my work. O'g'il bolaga nisbatan u buni yana va yana aytdi. U aytdi. He said buni. It yana va yana. Again and again. U buni yana va yana aytdi. He said it again and again. Men bu barcha so'zlarni juda osongina o'rgandim. Men o'rgandim. I learned barcha all bu so'zlarni. These words juda osongina. Very easily. Men bu barcha so'zlarni juda osongina o'rgandim. I learned all these words very easily. Men qiz bolaga nisbatan uni juda yaxshi bilardim. Men bilardim. I knew uni. Her juda yaxshi. Very well. Men uni juda yaxshi bilardim. I knew her very well. So'zlarni qaytaramiz. She was
really talented. Who was an optimist? We often traveled. My English wasn't so good. What time did you come back home? Did you understand this rule? I almost finished my work. He said it again and again. I learned all these words very easily. I knew her very well. Devam etmemiz. Tarjima qilamiz. Bu dahshatli bo'lgan edi. Bu bo'lgan edi. It was dahshatli. Terrible. Bu dahshatli bo'lgan edi. It was terrible. Ular bu binoni qurishdi. Ular qurishdi. They built bu binoni. This building. Ular bu binoni qurishdi. They built this building. Men bu hujjatni saqladim. Men saqladim. I saved bu hujjatni. This document. Men bu hujjatni saqladim. I saved this document. Men o'z do'stimni kutdim. Men kutdim. I waited o'z do'stimni for my friend. Men o'z do'stimni kutdim. I waited for my friend. Men o'z nutq qobiliyatlarimni yaxshiladim. Men yaxshiladim. I improved o'z my nutq qobiliyatlarimni. Speaking skills. Men o'z nutq qobiliyatlarimni yaxshiladim. I improved my speaking skills. Men o'g'il bolaga nisbatan uning maslahatiga amal qildim. Men amal qildim. I followed uning maslahatiga. His advice. Men uning maslahatiga amal qildim. I followed his advice. O'g'il bolaga nisbatan u 1 soat oldin qaytib keldi. U qaytib keldi. He came back 1 soat oldin. An hour ago. U 1 soat oldin qaytib keldi. He came back an hour ago. O'g'il bolaga nisbatan u o'zini juda yomon tutdi. U o'zini tutdi. He behaved juda yomon. Very badly. U o'zini juda yomon tutdi. He behaved very badly. Bu yaxshiroq bo'lgan edi. Bu bo'lgan edi. It was yaxshiroq. Better. Bu yaxshiroq bo'lgan edi. It was better. Men shunchalik ko'p ishladim. Men ishladim. I worked shunchalik ko'p. Ya'ni shunday ko'p. So much. Men shunchalik ko'p ishladim. I worked so much. So'zlarni qaytaramiz. It was terrible. They built this building. I saved this document. I waited for my friend. I improved my speaking skills. I followed his advice. He came back an hour ago. He behaved very badly. It was better. I worked so much. Davom etamiz. Tarjima qilamiz.
O'g'il bolaga nisbatan u optimizmga to'la bo'lgan edi. U bo'lgan edi. He was to'la. Full optimizmga. Of optimism. U optimizmga to'la bo'lgan edi. He was full of optimism. Men buni onlayn buyurtma qilmadim. Men I buyurtma qilmadim buni. Didn't order it online. Men buni onlayn buyurtma qilmadim. I didn't order it online. Men o'g'il bolaga nisbatan u bilan supermarketda uchrashdim. Ya'ni qaysidir bir supermarket nazarda tutilyapti. Men uchrashdim u bilan, ya'ni men uchratdim uni. I met him supermarketda. The in supermarket a supermarket. Men u bilan supermarketda uchrashdim. I met him in a supermarket. Men kecha charchadim. Ya'ni men bo'lgan edim. I was charchagan tired kecha. Yesterday. Men kecha charchadim. I was tired yesterday. O'g'il bolaga nisbatan u buni 1 soat oldin tugatdi. U tugatdi. He finished buni. It 1 soat oldin. An hour ago. U buni 1 soat oldin tugatdi. He finished it an hour ago. Men o'yladimki, bu to'g'ri bo'lgan edi. Men o'yladimki, va yoki ikkinchi tarjimasi meni fikrimcha, I think that bu bo'lgan edi. It was to'g'ri, right. Men o'yladimki, bu to'g'ri bo'lgan edi. I think that it was right. Stolda nima bor edi? Ya'ni stol ustida nima bo'lgan edi? Nima bo'lgan edi? What was stol ustida? On the table. Stolda nima bor edi? What was on the table? Men juda charchadim. Ya'ni o'tgan zamon ma'nosida men bo'lgan edim. I was juda charchagan. Very tired. Men juda charchadim. I was very tired. Nima qimmatroq bo'lgan edi? Nima bo'lgan edi? What was qimmatroq? Ya'ni yanada qimmat, more expensive. Nima qimmatroq bo'lgan edi? What was more expensive? Men ko'zlarimni ochdim. Men ochdim. I opened ko'zlarimni. My eyes. Men ko'zlarimni ochdim. I opened my eyes. So'zlarni qaytaramiz. He was full of optimism. I didn't order it online. I met him in a supermarket. I was tired yesterday. He finished it an hour ago. I think that it was right. What was on the table? I was very tired. What was more expensive? I opened my eyes. Davom etamiz. Tarjima qilamiz.
Bu kulgili bo'lgan edimi? Bu bo'lgan edimi? Was it kulgili? Funny? Bu kulgili bo'lgan edimi? Was it funny? Biz bu muammoni ko'rdik. Biz ko'rdik. We saw bu muammoni. This problem. Biz bu muammoni ko'rdik. We saw this problem. Men shunday qattiq ishladim. Men ishladim. I worked shunday qattiq. So hard. Men shunday qattiq ishladim. I worked so hard. Sen haqiqatdan ham haq bo'lgan eding. Sen bo'lgan eding. You were haqiqatdan ham haq. Really right. Sen haqiqatdan ham haq bo'lgan eding. You were really right. Sen bu orollarda yashadingmi? Sen yashadingmi? Did you live bu orollarda? On these islands. Sen bu orollarda yashadingmi? Did you live on these islands? O'g'il bolaga nisbatan u haddan tashqari oz ishlab topdi. U ishlab topdi. He earned haddan tashqari oz. Too little. U haddan tashqari oz ishlab topdi. He earned too little. O'g'il bolaga nisbatan u biznesmen bo'lgan edi. U bo'lgan edi. He was businessman. A businessman. U businessman bo'lgan edi. He was a businessman. O'g'il bolaga nisbatan u ko'p ishlab topdi. U ishlab topdi. He earned kop a lot. U ko'p ishlab topdi. He earned a lot. Ular bu pullarni investitsiya qilishdi. Ular investitsiya qilishdi. They invested bu pullarni. This money. Ular bu pullarni investitsiya qilishdi. They invested this money. Biz ham buni muhokama qildik. Ham gap o'rtasida. Biz ham we also muhokama qildik buni. Discussed it. Biz ham buni muhokama qildik. We also discussed it. So'zlarni qaytaramiz. Was it funny? We saw this problem. I worked so hard. You were really right. Did you live on these islands? He earned too little. He was a businessman. He earned a lot. They invested this money. We also discussed it. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Men boshqa mamlakatlardan odamlar bilan muloqot qilishni xohladim. Men xohladim. I wanted muloqot qilishni. To communicate odamlar bilan. With people boshqa mamlakatlardan. Then from boshqa mamlakatlar. Other countries. Men boshqa mamlakatlardan odamlar bilan muloqot qilishni xohladim. I wanted to communicate with people from other countries. Ular o'yinchoqlar yasashdi.
Ular yasashdi. They made o'yinchoqlar. Toys. Ular o'yinchoqlar yasashdi. They made toys. Bu meni shokda qoldirdi. Bu shokda qoldirdi. It shocked meni. Bu meni shokda qoldirdi. It shocked me. Bu seni haqiqatdan ham shokda qoldirdimi? Bu haqiqatdan ham did it really shokda qoldirdimi seni? Shock you. Bu seni haqiqatdan ham shokda qoldirdimi? Did it really shock you? Biz kunduzi soat 12'de uchrashdik. Biz uchrashdik. We met soat 12'de. At 12 o'clock kunduzi in the afternoon. Biz kunduzi soat 12'de uchrashdik. We met at 12 o'clock in the afternoon. In the afternoon. Tushdan keyin va kunduz degan ma'nolarda va yoki bu tarzda ham so'zlardan foydalanishimiz mumkin. At noon tushda yoki kun o'rtasida, at midday. Bulardan ham foydalanishimiz mumkin. Bu matn uchun va albatta bulardan foydalanib, albatta izohlarda yozib qoldirishingiz ham mumkin mustaqil ravishda. Demak, davom etamiz. Biz dengizda suzdik. Biz suzdik. We swam dengizda. In the sea. Biz dengizda suzdik. We swam in the sea. O'g'il bolaga nisbatan unda pul bilan katta muammolar bor edi. Unda bor edi. He had katta muammolar. Big problems pul bilan. With money. Unda pul bilan katta muammolar bor edi. He had big problems with money. O'g'il bolaga nisbatan u haddan tashqari oz ishlab topdi. U ishlab topdi. He earned haddan tashqari oz. Too little. U haddan tashqari oz ishlab topdi. He earned too little. Qiz bolaga nisbatan u tort pishirishga qaror qildi. U qaror qildi. She decided pishirishga. To cook tort a cake. U tort pishirishga qaror qildi. She decided to cook a cake. Joy ajratamiz. Ondan keyin davom etamiz. Men o'g'il bolaga nisbatan uning javobini kutdim. Men kutdim. I waited uning javobini. For his answer. Men uning javobini kutdim. I waited for his answer. So'zlarni qaytaramiz. I wanted to communicate with people from other countries. They made toys. It shocked me. Did it really shock you? We met at 12 o'clock in the afternoon. At noon, at midday. We swam in the sea. He had big problems with money. He earned too little.
She decided to cook a cake. I waited for his answer. Aziz dostlar, barchangizga katta rahmat. Navbatdagi 164-darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.